Xabar berib borayotganimizdek, bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev hududlardagi bunyodkorlik ishlari va mahallalar hayoti bilan tanishish, iqtisodiyotning turli tarmoqlarida amalga oshirilayotgan loyihalarni ko'zdan kechirish maqsadida Buxoro viloyatiga tashrif buyurdi. Shuningdek, yangi obyektlarni ishga tushirish marosimida ishtirok etdi. Tashrif xayrli amaldan Bahouddin Naqshband maqbarasi ziyoratidan boshlandi. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan majmuada ta'mirlash va obodonlashtirish ishlari amalga oshirildi. Avvalo, Toqi Miyona darvozasidan boruvchi tarixiy yo'lak tiklandi. Mazkur darvozaning ikki yoni boqqa aylantirildi. Muzey barpo etildi. Yo'qolib borayotgan Doniyolbey madrasasi tiklandi. Ziyorat chog'ida prezidentimiz ushbu ishlarni ko'zdan kechirib, turizm uchun sharoitlarni kengaytirish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Qur'on oyatlari tilovat qilinib, xalqimizga tinchlik farovonlik tilab duo o'qildi. Shundan so'ng prezident Shavkat Mirziyoyev Qorako'l erkin iqtisodiy zonasi hududidagi metal quvur ishlab chiqarishga ixtisoslashgan zamonaviy N-Pipe korxonasi faoliyati bilan tanishdi. Umumiy qiymati 58 million AQSh dollari bo'lgan loyiha to'liq xorijiy investitsiya hisobidan amalga oshirildi. Xitoy, Turkiya va Ispaniyaning eng zamonaviy uskunalari o'rnatildi. Yiliga 300 ming tonna metal quvurlar ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Ayni paytda bu yerda 400 dan ortiq kishi doimiy ish bilan band. Davlatimiz rahbariga korxonaning rejalari, navbatdagi bosqichlar haqida ma'lumot berildi. Shavkat Mirziyoyev shu yerda sanoat korxonalari tomonidan ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar ko'rgazmasi bilan tanishdi. Prezident bu yo'nalishdagi korxonalarda ishlab chiqarish hajmi va mahalliylashtirish darajasini oshirish bo'yicha topshiriqlar berdi. Shuningdek, investorlar va tarmoq rahbarlari yangi loyihalarni taqdimot qildi. Davlatimiz rahbari Buxoro viloyatida energetika va transport sohalarida yangi loyihalar qurilishini boshlashga bag'ishlangan marosimda ishtirok etdi. Prezidentimiz o'z nutqida so'nggi yillarda mamlakatimiz hududlarida ezgu niyat va maqsadlar bilan ulkan loyihalarni boshlash yaxshi an'anaga aylanib borayotganini qayd etdi. Bu sa'y-harakatlardan ko'zlangan maqsad esa jadal o'sib borayotgan iqtisodiyotimizga yanada katta turtki berish, xalqimiz farovonligini oshirishdan iborat ekan aytib o'tildi. Shundan so'ng prezidentimiz tomonidan yangi obyektlarning qurilishiga start berildi. Shundan so'ng davlatimiz rahbari shu yerning o'zida jamoatchilik vakillari bilan muloqot qildi. Buxorolik nuroniylar hududlarda ijtimoiy davlat tamoyillari asosida inson manfaatlarini ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan ishlarni alohida e'tirof etdilar. Tafsilotlar bilan keyingi dasturlarimizda tanishtirib boramiz.